Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, haqiqiy toza Arashan sovliq zo'rlardan, yoshlardan yetib kelgan bir juft yangi ekishga chiqyapti turgan haqiqiy atrezlar oxirigacha tikka dumbasidan kelgan akalar. Ikkitasi ham tishini endi yoryapti, haqiqiy tozasidan akalar. Bir juft zo'rida olib boqaman degan do'st birodarlar, tanishlar bo'lsa qo'yaverasizlar akalar. Mana akalar, ko'zlar qarang. Haqiqiy tinig'idan akalar. O'zlari variantlarni, oldilarini qarang, jonivorlar. Olib maza qilib, ko'zni quvonchiga ko'paytirishga 8 ta 10 ta bolasini olib maza qilib boqib yuraverasiz. Videoga bittadan like bosib akalar, kanalimizga obuna bo'lib turasizlar. Xudo xolasa bundan ham zo'rlari, narxini ham zo'r qilib chiqarib beramiz, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Bir jipini olganga 14 million 500 ming so'mga, 7 million 250 mingdan. Доставка sini Toshkent, Buxoro, Samarqandgacha akalar yetkazib beramiz mana. Olinglar, chiroyli baraka topasizlar. Kechagina qo'yganimizda bular qorasi bor edi, 3 ta edi. Qorasini Toshkentlik akamizga berib yubordik. Bir juft sarig'i qoldi. Nasib bo'lsa ularni ham olaman. Tag'in to'rla bo'ladi dedilar. Nasib bo'lsa, kimga nasib qilgan bo'lsa aloqa chiqasizlar, akalar, yetkazib beramiz inshaalloh. Jupini 7 million 250 ming so'mdan 14 million 500 ming so'mga yetkazib beramiz. Aloqa chiqing inshaalloh. Haqiqiy qo'ydi, zo'rini olib boqaman degan kechalar. Ketdi, sog'.